O'rtoqlar, Faberlic kompaniyasidan anchadan beri olaman deb yurgan mahsulotlarimni bugun xarid qildim. Tudum. Bilasizlar-u, biz ayollarga energiyani mana shunaqa sevimli mahsulotlarimiz xarididan, shoppingdan olishimiz mumkin. Hozir sizlarga nimalar olganimni ko'rsataman. Shunaqa mazza qildim. Bu mening Faberlic kompaniyasida eng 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 yaxshi ko'rgan atirim. Натуральный bo'ladi, qizlar. Hozirgi havolarga ham, qishga ham, umuman sezon tanlamaydi. Rosa zo'r, приятный atir, gullari, qanaqadir цветочный hid keladi. Bitta sepganimda ko'chada hech bo'lmaganda bir kishi so'raydi, nima atir sepdingiz deb. Qishki kiyimlarimdan haligacha hidlari keladi. Juda стойкий, rosa yaxshi ko'raman, qizlar. Mana shuni bugun oldim. Ikkinchisi bizda тоналка, mana shunaqa niacinamidi bor ichida. Yuzni rosa zo'r yopib beradi, qizlar. Uchinchisi bizda mana shunaqa kofe. Bilasizlar, kofeni jinnisiman и sotib oldim наконец-то.